Assalomu alaykum, O'zbekiston xalqi. Mana telefonlar bor, mana xilma xil telefonlar, Samsungmi, boshqasimi, hammasidan bor. Ko'ryapsizlar. Telefonlar ya bu mana o'zimni noutbukim bor. Man ularni komissiyadan o'tkazaman. Komissiyani yaxshi yursa, emisdan o'tkazaman. Va telefonlarni ko'rayotgan bo'lsa, O'zbekiston xalqim, hech kimga sotmang. Mana qo'limni qo'yib ko'rsatyapman. Mana tishlari, tishlarini ko'ryapsizlarmi? Sariq deb bo'lsa olinglar. Qisqasini aytay, tushuntirolmimi? Yana keldi telefon, juda ko'p keldi. Hali man sizlarga pachkasini ko'rsatganim yo'q. Donasini 10 mingdan olaman. Ishlaydimi, ishlamaydi, menga poxuy. Tushuntirolmimi? O'zbekiston xalqim, mana tirikchiligim shundan iborat. O'zimni kompyuterim bor, kompyuterga anaqa qilaman, mana bu yerda kompyuterim bor. Mana telefonlar ko'rayotgan bo'lsanglar, shu. Bu yerda planshet bor. Hammasini ko'rib borishga akademiyaga ketganman. Tushundingmi? Sizlar ham shunday puxta bo'linglar. O'zbekiston xalqim, olg'a. Renat Hoji.